Ushbu she'rimni tojikistonlik hofiz ukamiz onalari vafot qilgani uchun yozib berdi. To'g'ri, men shoir emasman, lekin qo'ldan kelgancha bahol qudrat, lekin u kishiga bergani ilojim bo'lmadi. Agar qo'llariga tegib qolsa, xursand bo'lsalar, ushbu she'r u kishiga ataldi, ya'ni onalarga atab bag'ishlandi. Ona. Yomg'ir yog'ar qor ketadi, kelar bahor. Har bahor kelganida onam qabri bo'lar gulzor. Qaydasiz onajonim, qaydasiz mehribonim, yuragim kuyib ketdi, ko'z yoshlarim qurib ketdi. Yarim kecha qaytsam, hamma chiroqlar o'chgan, oyim chirog'i xira tortib meni zor kutib turgan. Iliq choyni bag'ri bosib, mudragancha meni kutgan. Yaqin borsam yoniga, peshonamdan o'pib qo'ygan. Ostonada turib qoldim, ovozingiz kelar deya, kiyimingiz qo'lga oldim, hidlaringiz hidlayin deb. Uyga kelsam eshik yopiq, meni kutmas bolam ham, hatto qarang uxlar itim ham. Qaydasiz onajonim, qaydasiz mehribonim, onajon onam, onam-ey, onam mehribonim, onam, onam-ey, onam. Suratingiz qo'lga olib, ko'z yosh to'kib eslarman, o'ltirgan o'rningizni qo'lim bilan silarman. Qabringizga bugun keldim, sovg'alar olib keldim, siz uchun Qur'on yod etib, shuni sizga sovg'a bildim. Yomg'ir yog'ar qor ketadi, kelar bahor. Har kelganda ul bahor, onam qabri bo'lar gulzor.